Assalomu alaykum, Baxtiyor YouTube kanalini kuzatib boruvchi barcha do'stlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimizga qadrdonlarim. Bugungi videomiz Novosibirsk shahridagi ukalarimiz, akalarimiz nomidan bo'lib o'tgan futbol turniridan tushgan pullarni ehson qilmoqchi bo'lishdi va bizga murojaat qilishdi. Qadrdonlarim, videomiz davomida mana shu yigitlarimizni omonatlarini o'z egalariga topshiramiz. Qadrdonlar, mana birinchi manzilimizga yetib keldik. Hozir xudo xolasa mana shu omonatlarni o'z egalariga topshiramiz. Bizda qadrdonlar, mana kamera uzoqroq qo'yarasiz aka, bizda bu mashaqqa kelib, shular bilan gaplashib o'qishimizda G'olibjon ukamiz yordam beryapti. G'olibjonga katta o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Doim shunda ishlab bo'ladigan bo'lsa, doim bizga G'olibjon yordam berib turadi. Qadrdonlar, mana G'olibjon ukamiz. Так, endi xudo xolasa hozir shularni mana omonatlarning hammasini xudo xolasa yetkazamiz. Mana G'olibjon ukamizga ham katta rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, durustmisiz? Keling, mana shu yerga qo'yib qo'yaylik shu narsalarni. Bali. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Durustmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Rossiyada yurgan aka-ukalarimiz nomidan sizga mana omonatni biz sizlarga topshirdik. Rahmat. Endi shularga musafirda yurganlarga bitta duo qilib qo'ysangiz. Mayli aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biz yana boradigan manzillarimiz, joylarimiz bor. Azizlarim, mana ikkinchi manzilga ham yetib keldik. Bag'da akalarimiz bor. Xudo xolasa, sizlarni omonatlarni yetkazishni davom etamiz akalar. Mana assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Turibsiz? Ishlaringiz yaxshimi? Turibsiz? Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Durustmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Menda omonat bor, shuni yetkazib qo'yishimni aytdi. Xudo xolasa sizga kelaman, sizga bitta mikrofonimni ishlab taqib turay, shubi sizga ham oligi bo'lsin. Baqa o'tib olasiz, Mirxon aka. Mana aka, mana shu omonatlarni yetkazib qo'yaman. Buni. Rahmat. Mana akajon, sizga ham omonatlari. Rahmat. Shu musofirda yurgan aka-ukalarimizga sağ olsun, salamat olsun, pullar ko'p olsun. Allah ruhi yasasın bergenim, razı olsun. Allah akibar, aka. Aynen. Şu mene yaxshi kunlarga ishlating, akajon, mene şu musofirda yurgan dostlarımızın omonatlarını mene o'z egalariga topshirib yuramiz. Mayli, rahmat. Sağ bo'ling, aka. Salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat sizlarga. Qadrdonlar, mana 3-chi manzilimizga ham yetib keldik. Biz Qo'rg'ontepa qishlog'idamiz. Xudo xohlasa, shularni o'z egalariga topshiramiz. Tak, ketdik endi. Yaqindan yordam bergan Furqatjonga, G'olibjonga va video operatorimiz Ilhom akaga katta rahmat. Xolajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, durustmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Ishlaringiz yaxshimi? Durustmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, durustmisiz? Qalay, yaxshimisiz? Mana bular olib qo'yasiz. Mana olib qo'yasiz. Rahmat, ko'p ta'minat. Bularni uzoq bo'lsin. Keling, mana mikrofon qo'yib qo'yasiz sizga. Rahmat, ko'p yashanglar, umrlaring uzoq bo'lsin. Den sog'lig'i yuraversin. Aytganlar kelsin. Mana yana ozgina bo'lsa ham pul berib olasiz. Rahmat, ko'p yashang. Omon aytganlar dalgayda qolsin, aytganlar umrga bo'lsin. Alloh qibar. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz sizlarni aytishda shunga keldi. Mayli, rahmat, ko'p yashanglar, Xudoya. Umrlaring uzoq bo'lsin, tinch yuraveringlar. Mayli, rahmat, aytganingiz kelsin. Tinch bo'linglar, mayli. Qadrdonlar, omonatlarni yana topshirdik. Endi keyingi manzilga boramiz endi. Mayli, tinch bo'linglar, mayli. Rahmat, ko'p yashang. Mayli. Mayli. Xo'p, qadrdonlar, mana hozir yana bir ajoyib yaxshi inson desak ham bo'ladi. Ikkita farzandi bor.
o'ziga qiyin. Tabishari tozalab, obodonchilik qilib yuradi. Shu insonga yordam tariqasida keldim. Так, qaysi bo'lsa? Привет. Как тебя зовут? Давай поздоровимся. Где твой дом? Где мама? Давай, давай, показывай. Тебе сколько лет? 9 лет тебе? Да? Молодец. Давай, быстро, быстро, быстро показывай свой дом. Да? Ну-ка. Привет. Привет. Вот хорошие люди передали, чтобы я вам передал вот эти. И можете туда поставить. И давайте сюда. Можно я вам этот микрофон? А что сказать-то? Вот еще. Ну, хорошие люди передали вам. Ну, спасибо им, что не болели. Слава Богу, что помогают, не забывают. Да. Такие люди. Вот пусть еще, они болеют, аминь. Вот тут еще денежный этот, хоть мало, но да. Хорошие люди передали, чтобы я вам вот это все передал. Спасибо. Возьмите. Большое. И как тебя зовут? Вы сегодня ему купите мороженое, да, хорошо? Да, ладно, хоп. И ей я тоже. Ладно, я болею. А, ты болеешь? Чем ты болеешь? Воду пьет холодную, вот кашляет. Ну, теперь горячую воду. Чай, горячий чай пей теперь, хорошо? Я тебе сказала, вот твой друг. Какой друг? Забыл. Ты передай привет всем. Всем привет, дайте, Марина. Спасибо большое, не болейте. Нас много кто смотрит, идем. Пожелай. Давай, пожелаю удачи всем. Да? Спасибо вам, спасибо Богу. Аминь. Молодец, красавчик. Не болей, хорошо? Выздоравливай. Ладно, до свидания вам. Будьте здоровы. Албатта, қадрдонларым, мана ўзингизлар гувоҳи бўлдингизлар. Мана сизлар тарафдан келган омонатларни биз ўз эгаларига топширдик. Аввалоси бизга бўлган ишончингиз учун катта раҳмат. Қолаверса, сизларни бу видеони олишимиздан мақсад шуки, ҳали ҳам яхшилар бор. Бу дунёда яхши инсонлар жуда ҳам кўп деган маънода bu videoni chiqizib berdik va qolaversa Novosibirskdagi aka-ukalarimizga hammasiga alangalik salom va rahmat. Qadrdonlarim, keyingi videolarimizda albatta yana ko'rishguncha yaxshi kunlarda ko'rishib yuraylik qadrdonlarim. Yaxshi insonlar juda ham ko'p.